Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda kompyuterda qanday qilib tez yozishni o'rganamiz. Buning uchun bizga bir qancha dasturlar kerak bo'ladi. Biz ularni birontasini tanlab o'zimiz uchun ishlatishimiz, o'sha dastur orqali tez yozishni o'rganishimiz mumkin. Tez yozishni o'rgatadigan juda ham ko'p dasturlar mavjud. Hozir biz eng yaxshilaridan bittasini ko'rib chiqamiz. Buning uchun internetga kirishimiz kerak bo'ladi. Bironta internetga kirish uchun kompyuterdan brauzerni ochamiz va bu joyga rapid typing so'zini yozib, enter tugmasini bosamiz. Birinchida chiqib kelgan rapidtyping.com saytiga kiramiz. Endi bu joydan o'zimiz uchun keyingi menyularga o'tib, o'rganishimiz mumkin. Bu joyda bizga dastur haqida to'liq ma'lumot bergan va tez yozishga bir qancha maslahatlar berib o'tgan. Biz ularni inglizchani tushunmaydigan bo'lsak, sponchani o'ng tugmasini bosamiz va bu joydan translate to o'zbekni bosish orqali o'zbek tiliga tarjima qilib o'qib o'rganishimiz mumkin. Agarda bizda o'zbek emas boshqa bironta til chiqib turadigan bo'lsa, sponchani o'ng tugmasini bosamiz va mana bu joydagi 3 ta tugmaga bosib choose another language ni tanlaymiz. Ya'ni boshqa tilni boshqa tilga o'zgartirish. Bu joyda hozir menda o'zbek chiqib turibdi, sizda masalan ingliz tili chiqib turgan bo'lishi mumkin. Uni bosamiz va pastroqqa tushib bu joydan o'zbek tilini tanlab, o'zbek tili ustiga bosamiz va bu joydan translate'ni tanlaydigan bo'lsak, bizga o'zbek tiliga tarjima qilib beradi. Mana o'zbek tiliga tarjima qilindi. Shu tarzda istalgan saytimizdagi boshqa tildagi ma'lumotlarni o'qib olishimiz mumkin. Endi birinchi tilni o'zgartirish uchun uni ustiga bosamiz va mana bu 3 ta tugmaga bosib, yana o'sha oldingi o'rganganimizdek o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Endi har doim onlayn kirishga vaqtimiz bo'lmaydi. Internet trafik bo'lmasligi mumkin. Shu sababdan yuklab oling yoki download bo'limiga o'tib, dasturni yuklab olishimiz kerak bo'ladi. Pastroqqa tushamiz va 32 razryadning uchun va 64 razryadning uchun yuklashni so'rayapti bizga. Kompyuterimiz qanaqa razryadda ekanligini etot kompyuterga boramiz va sichqonchani o'yin tugmasini bosish orqali svoystvo bo'limiga o'tib, bu joydan tip sistemini ko'radigan bo'lsak 64 razryad turibdi. Ikkalasida ham sizda 64 bo'ladigan bo'lsa 64 likni, 32 bo'ladigan bo'lsa 32 likni bosib yuklab olishingiz kerak bo'ladi. Hozir ustiga bir marta bosamiz va yuklash boshlanadi. Endi yuklab bo'lganimizdan so'ng dasturni o'rnatamiz. O'rnatish jarayonida hech qanday muammolarga duch kelmaysiz. Endi xo'p, typing games bo'limiga o'tadigan bo'lsak, tez yozishni o'rgatuvchi, o'sha mashq qiluvchi, zerikmasdan o'rganish uchun bir qancha o'sha o'yin shaklida tez yozishni o'rgatish ishlab chiqilgan. Bu joydagi bironta o'yin ustiga bir marotaba bosish orqali o'sha o'yinni o'ynab, tez yozishni o'rganishimiz mumkin. Endi typing software bo'limiga o'tish orqali bu joyda tez yozishni o'rgatadigan bir qancha ajoyib dasturlarni ko'rishimiz mumkin. Bularni birontasi zerikadigan bo'lsangiz, boshqa birontasini yana o'rnatib, o'shanda o'rganishni davom ettirishingiz mumkin. Endi typing test bo'limiga o'tamiz. Bu joyda biz o'z bilimimizni, qanchalik tez yozishimizni tekshirib ko'rishimiz mumkin. Buning uchun dastlab your name bo'limiga o'zimizning ismimizni yozamiz. Endi select typing test bo'limidan qancha ko'p sonni tanlaydigan bo'lsak, shuncha belgilar, mana bu joydagi matn shunchalik ko'p bo'ladi. Hoz kamrog'ini tanlaymiz. Bu joydan testni tanlab, bu joydagi matnni o'zgartirishimiz mumkin. Biz o'sha birinchi testda qoldiramiz, test 1da. Endi testni boshlashimiz uchun start typing test tugmasiga bosamiz va testni bu joydagi yozuvlarni yozib chiqamiz. Tugatish uchun enterni bosamiz va pastroqqa tushib o'zimizni qancha yozganimizni ko'rishimiz mumkin. Bu ishlagan hozirgi vaqtimiz 114 ta belgi va 24 ta so'z. 37 soniya davomida yozdik, 100% to'g'ri yozdik. Minutiga 39 ta so'z va 185 ta belgi yozdik. Endi pastroqqa tushish orqali shu oydagi chempionlarni ko'rishimiz mumkin. Endi dasturni o'rnatib bo'lganimizdan so'ng dasturni ochamiz va qolganlarni dastur ichida o'rganishni boshlaymiz. Birinchi ingliz turibdi. Bu joydan ruschani yoki boshqa bironta tilni qo'shib o'rganishimiz mumkin. Bu joyda dastlab chiqadigan tillar biz kompyuterimizga o'rnatgan tillar turadi. Bu joydagi tillarni yana qo'shimcha o'zimiz qo'shishimiz mumkin.
Endi ingliztan tanlaymiz hozir. Bu joyda начинающий turibdi, ya'ni boshlang'ich, опытный, ekspert bo'limlari bor. Bularni tanlaydigan bo'lsak, mana bu tarzda ishlash rejimlari o'zgaradi. Hozir birinchisida qolaramiz. İkincisi basics. Bu joyda o'sha o'rganish uchun ketma-ket rejalashtirilgan, ya'ni mana bu darslarni tugatganimizdan so'ng bu ikinci bo'limga o'tadi, 3-chi, 4-chi va bular ham tugagandan so'ng bu keyingisiga o'tadi. Bu avtomat tarzda o'zi o'tadi. Agarda biz o'zimiz xohlagan vaqtda, lekin xohlaganimizni tanlab o'rganishimiz mumkin. Endi hozir yozishni o'rganamiz. Buning uchun dastur faol bo'lishi kerak. Endi barmoqlarimiz rasmda ko'rsatilgan tartibda turadi. Ya'ni ko'rsatkich barmog'imiz J harfida, o'rta barmog'imiz K harfida, namsiz barmoq L va eng kichkina barmog'imiz mana bu nuqtali virgulda turadi. Pastamiz nuqtali virgulda. Chap qo'limiz barmoqlari ham mana shu tartibda turadi. Endi bosh barmoqlarimiz mana bu tarzda probelni bosadi. Bu ikkita barmoq faqatgina probel uchun xizmat qiladi. Endi barmoqlarimizni shu tartibda qo'yganimizdan so'ng har bitta barmoq boradigan joy mana bu tarzda alohida rang bilan ajratilgan. Ya'ni ko'rsatkich barmog'imiz mana bu ikkita qatorga borar ekan, o'rta barmog'imiz faqatgina mana shu qatorga, nomsiz barmoq bunga va eng kichkina barmog'imiz mana bu qizil rangda ko'rsatilgan klaviaturalarga, klavishlarga boradi. Chap qo'limiz barmoqlari ham mana shu tartibda o'z klavishlariga boradi. Endi yozishni boshlashimiz uchun birinchi navbatda bironta tugmani bosamiz. Endi F harfini bosamiz. Endi C harfini bosamiz. Endi chap qo'limizni bosh barmoq orqali probelni bosishimiz kerak bo'ladi. Nega chap barmoq orqali deyishimiz mumkin? Agarda yozayotgan so'zimiz oxirgi harfi o'ng qo'l barmog'ida tugasa, probelni chap qo'lni bosh barmoq orqali bosamiz. Endi F harfini bosamiz va bizda so'zning oxirgi harfi chap qo'limizdagi barmoq bilan tugadi. Shuning uchun endi probelni o'ng qo'limizdagi bosh barmoq bilan bosamiz. Shu tartibda ishlab oxiriga yetkazamiz. Agarda xato yozadigan bo'lsak, klaviaturadagi backspace tugmasini bosib orqali o'chiramiz va qaytadan yozamiz. Bizga natija kelib chiqdi. Bizni hozir yozganimiz mana bu lentadan mana bu joygacha keldi. Xaroshaga yetay dedi. Endi mana bu joydan o'zimiz o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni SPM degani symbol for minute. Minutiga nechta belgi yozganimiz bu minutiga nechta so'z yozganimiz shu tartibda o'zimiz o'zgartirishimiz mumkin. Endi mana shuni so'zni qaytadan yozishimiz uchun повторитni bosamiz. Keyingisiga o'tish uchun select tushini bosamiz. Mana shu tartibda keyingi darslarga o'tadi va basicsdan shift case bo'limi. Hozir boshlashimiz uchun bironta tugmani bosaman. Endi F katta F harfini yozishimiz kerak. Ko'rib turganimizdek bizda chap tomonda ham, o'ng tomonda ham shift tugmalari mavjud. Endi F harfi bizni chap qo'ldagi barmog'imiz orqali yoziladi. Shu sababdan shiftni o'ng qo'limizdagi barmoq orqali bosishimiz kerak. Ya'ni mana bu shiftni bosamiz. Endi F harfini bosamiz. Endi chap qo'limizdagi bosh barmoq orqali probelni bosamiz. Yana F va J harflarini bosishda davom etamiz. Endi J harfini bosishimiz kerak. J harfi o'ng qo'limizdagi ko'rsatkich barmoq orqali bosiladi. Demak, biz shiftni chap qo'limizdagi barmoq orqali bosishimiz kerak bo'ladi. Chap tomondagi mana bu shift tugmasini bosamiz. Bosib turgan holatda J harfini bosamiz. Shu tarzda ishlashda davom etamiz. Numerik patni tanlaymiz. Boshlash uchun bironta tugmani bosamiz. Raqamlarda ham ko'rsatkich barmog'imiz mana bu 4 ta raqamga boradi. O'rta barmog'imiz keyingi 4 ta raqamga, nomsiz barmog'imiz keyingi 5 ta raqamga va eng kichkina barmog'imiz oxirgi 3 ta raqamga boradi. Bunda bosh o'ng qo'limizni bosh barmog'i 0 harfiga boradi. Endi 4 raqamini yozamiz. Endi 5 probelni bosadigan bo'lsak, chap qo'limizni bosh barmoq bilan bosamiz.
Mana shu tartibda raqamlar yoziladi. Numlok, bo'lish, ko'paytirish, ayirish har biriga o'sha mos ravishdagi barmoqlarimiz boradi. Endi aynan o'sha raqamlarni yuqoridan yozishni o'rgatgan. Bunda ham o'sha mana bu animatsiya orqali qaysi barmog'imiz qaysi raqamga borishini o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Rus tilini ham aynan mana shu tartibda o'rganamiz. Bundan hech qanday farqi yo'q. Endi начинающийдан keyingi opening'ni tanlaydigan bo'lsak, bu joyda ikkitalik so'zlar emas, bir qancha o'sha harflar aralashmasi ko'payadi. Endi ekspertni tanlaydigan bo'lsak, bu joyda klaviatura ko'rinmaydi va o'zimiz yozish orqali tezligimizni aniqlashimiz mumkin. Bu joyda keyingi darslar soni va uning ichidagi yana matnlarni ko'rishimiz mumkin. Mana bu tugmani bosish orqali yoki F5 tugmasini bosish orqali boshiga qaytarishimiz mumkin. Masalan, yozyapmiz va bizni ishimiz chiqib qoldi, to'xtatib turishimiz uchun mana bu tugmani bosib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi mana bu oxirgi tugmani tanlash orqali bu joydagi darslarni o'zimiz o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, hozir ekspertda turibdi. Birinchi matnga kiramiz va buni boshiga prompta so'zni yozib qo'yamiz. Endi saqlab qo'yadigan bo'lsak, o'sha ekspertdagi birinchi darsga kiradigan bo'lsak, biz kiritgan matn turadi. Shu tartibda o'zimiz nusxalab matnlarni ham o'zgartirishimiz mumkin. Inglizcha emas, o'zbekcha matnlar qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi. Endi buni sozlamalarini ko'rib chiqamiz. O'ng tomondagi oboyni tanlash orqali bu joydagi orqa fonlarni o'zgartirishimiz mumkin. Endi mana bu joydagi kulich belgisiga bosib, dasturni sozlamalarini o'zimizga biroz moslab olishimiz mumkin. Parametrlarni dabavit orqali qo'shishimiz yoki ularni tanlab o'chirib tashlashimiz mumkin. Endi interfeysdagi mana prompt tilini dastur tilini o'zimiz mana shu yerdan o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Endi sound, ya'ni ovozlar bo'limiga o'tib, agarda umuman ovoz kerak bo'lmaydigan bo'lsa, mana bu joydan ovozni pasaytirib qo'yishimiz yoki har biriga o'tib, mana bu tugmani olib chiqishimiz kerak bo'ladi. Endi temalarni, sxemalarni mana shu yerdan o'zgartirsak bo'ladi. Klaviaturalarni ham mana bu joydan yomon o'zgartirib ishlatishimiz mumkin. Endi OK tugmasiga bosamiz. Agarda rus tilida yoki boshqa bironta tilda yozishni o'rganmoqchi bo'lsak, unda ingliz tili o'rniga o'sha tilni tanlaymiz va unda ham aynan mana shu sozlamalardagi kabi o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, mana shu dasturni yoki tez yozishni o'rgatadigan bironta dasturni yuklab olib o'rganishimiz zarur, chunki tez yozish biz uchun juda ham muhim. 1-2 oy davomida har kuni yarim soat, 1 soatdan ushbu dasturlar bilan shug'ullanib, tez orada 1-2 oy ichida juda ham tez yozishni o'rganishimiz mumkin. Bundan tashqari, tezyoz.uz sayti orqali ham tez yozishni o'rganishimiz mumkin. Bugungi darsimiz shulardan iborat. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr.